Bo'ladi. Якасы lamali, lamasini olib qo'yib kiysangiz, aynan якасы тигр. Buni юбка variantini ham sotdim. Bunda lama yo'q edi, тигр yakalar edi. Ham buni ichi qalin bo'lib kelgan. Размери 2XL dan 6XL gacha. Bahasi 600, 580 sotib turibmiz. 550 etib qo'yib berdim mana bahasini sizlar uchun. Obuna bo'lib kelsangizlar, 550 dan ham qaytib beraman. Bu qalin varianti. Bu kurtkamiz esa tuya kurtka bo'ladi. Yengi yechiladi. Yakasini lamasi olinadi. Мехи, ichi tuya yuni. Размери esa 50 dan 48, 50 dan boshlaydi 58 gacha. Uzun varianti bu. Bahasi 850 ming so'm. Sizlarga 800 etib qo'yib beraman bahasini. Obuna bo'lib kelganlarga arzon undan ham qaytib beramiz. Brend firmasini, original firma, ko'ringlar. Ishlab chiqarish emas, bular чистый фабричный narsa, чистый brendi. Bu kurtkamiz kaltasi, tuya kurtkani kalta varianti. Buni ham размери 48 dan boshlaydi. 48 dan 58 gacha. Buni bahasi 650 ming so'm. Bu ham original brend firma. Качество si yaxshi, yengi yechiladi. Bahasini esa 600 etib beraman sizlar obunachilarimiz. Yana bu kurtkamizni bo'yi 90 santilik. Bu o'rtacha nasi, bo'yi o'rtachasi qilsa, buni цвет i boshqacha, qarasi ham bor edi. Qo'sha narsa, bu ham tuya kurtka bo'ladi. Buni ham bahasi 750 ming so'm. Sizlarga qaytib beraman, kelaverasizlar. Kurtkamiz ham toza kelgan. Qizlar, bu Xitoyniki. Buni коричневый цвет i bor, bu бежевый и qora цвет ham bor. Buni yengi yechiladi, yakasi ham yechiladi. Buni bahasi 450 ming so'm. Xo'shray turadi odamni enida. Zo'r narsa. Размер lari esa 2XL dan 4-5 XL gacha bo'ladi. Bu kurtkamiz ham Xitoyniki bo'ladi. Buni yengi yechiladi. Ham jaket etib ham kiyasizlar, капюшон ham yechiladi. Bahasi 380 ming so'm. Buni цвет i qora, коричневый цвет. Bu ham Xitoyni va качественный narsa. Bahasini 380 berib turibman. 350 beraman obunachilarimizga. Qizlar, bu modelimiz большемерка bo'ladi. Buni yengi yechiladi. Aynan bu yerdan yechib jaket etib kiysangizlar ham bo'ladi. Капюшон ham yechiladi, мех ham yechiladi. Buni esa men eng kichkina размер ini kiyib turibman. Bu 5XL, bu 5XL dan 9XL gacha. 9XL shunda большемерка ayollarimiz 58, 60 kiyadigan qizlar ham bo'ladi. Buni цвет i qora bilan shuning цвет i bor. Bahasi esa 450 ming so'm. Kelishib beraveramiz. Qizlar, bu shubamiz bo'ladi. Buni yengi yechiladi. Jaket etib ham kiysangizlar bo'ladi. Ham etak ham yechiladi. Mana bu yerdan замок i bor. Kalta shuba etib ham kiyasizlar и jaket etib ham kiyasizlar. Buni bahasi esa 850 ming so'm. Kelishib beraveraman.